Men farzandim haqida gapirganimda umuman bolalarni nazarda tutaman. Ularni bir ish bilan band qilish shart. Yodimda, shanba mashg'ulot o'tkazib, yakshanba kuni dam olardik. Chunki hafta davomida biz ko'p ter to'kardik. Lekin shunda ham agar energiyamiz qolganini otam sezib qolsa, bizga chuqur kavlatar edi. Tasavvur qilyapsanmi? Nega deb so'ragin? Xo'sh, nega? Biron ish bilan mashg'ul bo'lishimiz uchun. Chuqurning kengligi esa o'zing sig'adigan darajada bo'lishi kerak. Demoqchimanki, inson shunchaki bir ish bilan mashg'ul bo'lishi shart. Chunki barcha muammolar bekorchilikdan kelib chiqadi. Ayniqsa sen boy bo'lsang va hech nima qilmasang bu yomon. Komfort zonaga kirish kerak emas ekanda. Yo'q, boylik bo'lgani ham bir tomondan yomon emas. Bu orqali ko'pgina yaxshi ishlarni amalga oshirish mumkin. Lekin asosan boylik insonni yo'q qiladi. Men shunchaki u tomonda ham, bu tomonda ham bo'lganman. Taqqoslaydigan bo'lsam, agar inson nimagadir zor bo'lsa, unga shu yaxshi. Agar odam xohlagan narsasini olsa, xohlagan joyga uchsa, umuman hammasi bo'lsa, u o'zgara boshlaydi. Chunki hech nimaga muhtoj bo'lmaslik bu faqatgina yaratganga xos. Hammasi senda bormi, demak senda yaratgan bilan aloqa kamaya boshlaydi. Shu tomonlama yomon demoqchiman.